Jinoyatni ochgan birgina selfie. The Funny Nurse'ning yo'qolishi. Tasavvur qiling. Siz ulg'ayotgan oilada sizni ko'z qorachig'idek asrashadi. Ota-onangiz uchun siz koinot markazisiz. Siz baxtlisiz. Deyarli g'am tashvishsiz va o'zingizning 18 yoshingizni sabrsizlik bilan kutyapsiz. Bir kuni esa sizga sen ota-ona deyotgan insonlaring seni dunyoga keltirgan ota-onang emas, aslida ular seni olib qochishgan deyishsa qanday holatga tushasiz? Bugun sizga hikoya qilib bermoqchi bo'lgan voqeamizga ishonish qiyin, lekin u sizni befarq qoldirmasligiga ishonamiz. Bu voqeada kimga achinishni ham bilmay qoldik. Bizda bir nechta videolar bor. Ular olib qochilgan bolalar haqida, o'zining begonaligini bilishgan bolalar haqida, g'alati oilalar haqida. Lekin bugungidek voqea haqida avval siz umuman eshitmagansiz. Agar bunday voqealar sizga yoqsa, albatta a'zo bo'lishni va like bosishni unutmang. Ushbu jinoiy ish selfie yordamida ochildi. Telefonga olingan birgina surat yordamida jinoyatni ochish haqida bundan 10 yil avval gapirsangiz birov ishonmasdi va unda buning imkoni ham yo'q edi. Balki bu ish ham ochilmay qolarmidi boshqa ishlar singari. Yana kim bilsin. Bugungi rivojlanib borayotgan texnikalar davrida bunday ishlarni ochishda qo'shimcha ko'makchilar ko'p. Masalan, video kuzatuv kameralari, ovozni yozish va aniqlay olish uskunalari kabi texnologiyalar yordamida ko'plab jinoyatlar ochilmoqda. Voqea 1997-yilda ro'y bergan. Janubiy Afrika Respublikasining poytaxti Cape Townda yosh juftlik Celeste va Mjörne Nørst gospitalga yo'l olishadi. Axir ular yangi tug'ilajak chaqaloqlarni 9 oy kutishgandi. Kasalxona davlatniki edi. Bo'lajak ota-ona qizaloqlari bilan uchrashishni orziqib kutishardi. Chunki homiladorlik paytida ultratovush apparati bolaning jinsini qiz degan edi. 30 aprel kuni The Funny ismli qizaloqlari dunyoga keldi. The Funny Nørst. Qizaloq jarrohlik yo'li bilan dunyoga kelgani bois uning parvarishiga ko'proq vaqt talab etildi. To'g'ridan 3 kun o'tgan bo'lsa-da, Celeste hamon kasalxonada edi. O'zini yaxshi his qilardi, qizaloq ham sog'lom edi. Celeste ko'p dam olardi. Tug'ruqning 3-chi kunida odatiga ko'ra Celeste ozgina uxlab dam olmoqchi edi. Go'dak yonidagi kravatda uxlab yotardi. Ikkisi ham shifokorlar kuzatuvida edi. Hammasi joyida deb o'ylash mumkin, to'g'rimi? Yo'q. Chunki Celeste hamshiraning xavotirli ovozidan uyg'onib ketdi. Celeste: "Bolam qani?" deb so'radi. Qizaloq kravatda bo'lishi kerak edi, axir u chaqaloqni aynan shu kravatda qoldirgandi. Lekin bu paytda na Celeste na hamshira uni kravatda ko'rishardi. Balki qizaloqni tekshirish uchun vrachlar olib ketgandir. Yo'q, bu vaqt bolani tekshirish paytida emasdi. Yosh ona dahshatga tushdi. Nima qilish kerak? Qizaloqni qayerdan qidirsin? Qanday qilib qizaloq yo'qolishi mumkin? Axir kasalxona xavfsiz har bir bolani asrashga javobgar emasmi? Shunday qilib hamshiralar politsiyani chaqirishadi. Butun gospitalni izlab chiqishadi. Bu paytda yosh ota-onaning ahvolini tasavvur qiling. Qanchalar qiyin edi ularga. Qidiruv natija bermadi, faqat chaqaloqning yo'rgagi va notanish ayollar sumkasi topildi xolos. Sumkada hech nima yo'q edi. Sumkadagi barmoq izlari ham natija bermadi. Chunki ularni bazaga kiritilgan barmoq izlari orasidangina qidirishardi. Qidiruv vaqtida shuningdek tunneldan yostiq ham topildi. U aynan homilador ayollar uchun moslashtirilgandi. Tunnellardan homilador ayollar zinalardan ko'tarmaslik uchun foydalanishardi. O'sha davrda gospitalda kuzatuv kameralari yo'q edi. Shu sababli yostiqni kim qoldirgan? Celestaning xonasiga kim kirgan? Buni aniqlash imkonsiz edi. Hammasi The Funny gospitalda yo'qligidan dalolat edi. Celeste o'ziga kelganida politsiya uni so'roq qildi. Celeste eslaydi. U uyqusiga yotishidan oldin uning yonida hamshira bor edi. Celestega siz uxlashingiz kerak, charchagansiz deydi. Hamshira juda xushmuomala edi. Uning egnida qaymoqrang kofta va to'q qizil shim bor edi. Gospitaldagi hamshiralar orasidan Celeste o'sha hamshirani topa olmadi. Kasalxonada ishlaydigan hamshiralar hayron edilar. Axir Celeste aytgan hamshira ular bilan ishlamasdi, biroq kasalxonadagi ayrim bemorlar Celeste aytgan hamshirani ko'rganlarini esladilar. Bir bemor esa u bilan suhbatlashganini aytdi. Boshqa bir bemor esa qo'rquvli va xavotirli ovoz bilan "Mening ham palatamga kirgan edi u" dedi. Palatamga kirgan vaqtimda u meni bolamni qo'lida ushlab turgandi deya esladi ayol.
Men undan bu yerda nima qilyapsiz desam, bolangiz yig'layotgan edi dedi u. Va ayol qo'shimcha qildi. O'sha holat menda yoqimsiz taassurot qoldirdi. Men palataga kirgan vaqtimda u bolamni o'rniga darhol yotqizdi va chiqib ketdi. Men uni shundan so'ng qayta ko'rmadim. Shu ayol Zafanani o'g'irlagan deb taxmin qilishdi. Esingizdami, tunneldan topilgan yostiq? Bu soxta hamshira homiladorligini soxtalashtirib tunnelga kirgan. Shu maqsad uchun yostiqdan foydalangan. Keyin u yostiqdan tashlab yubordi va gospital ichida hamshira kiyimida yurdi va kerakli go'dakni tanladi. Bir ayol bilan suhbatlashib, ikkinchisining ko'nglini olib, Zafanini o'g'irladi. U kim bo'lishi mumkin edi? Bunday hollarda odatda maishiy motiv izlashadi. Balki bu ayol Selestaning tanishidir, balki qarindoshi, balki dugonasidir. Balki ular o'rtasida mojaro bo'lib o'tgandir, balki bu boshqa shaxsiy sabablar bilan bog'liqdir. Bu eng oddiy yechim edi. Chunki tanishlar va qarindoshlarni topish osonroq. Shunda Zafanini izlab topish u qadar qiyin bo'lmasmidi? Keyingi variant bu qaysidir sabablarga ko'ra bolasini yo'qotgan ayol bo'lishi mumkin edi va og'ir ruhiy vaziyatda shunday o'g'irlikka qo'l urgandir. Selestaning ishonchi komil edi, bu ayol aynan uning qizini o'g'irlash niyatida bo'lmagan. Katta ehtimol bilan u ayol Selestaning qizini tasodifan tanlagan. Agar shunday bo'lsa, qidiruv ancha qiyinlashardi, biroq shunda bolaga ziyon yetmasdi. Lekin bu shunchaki rejalashtirilgan o'g'irlik bo'lsa-chi? Balki o'g'irlaganlar bolani shunchaki sotmoqchi bo'lgandir. Balki qullik uchun yoki ichki a'zolarini sotish uchun o'g'irlashgandir. Tergovchilar barcha variantlarni ko'rib chiqishardi, lekin 2 kun davom etgan qidiruvlar natija bermadi. Selesta va uning turmush o'rtog'i uyga qaytishdi. Qaytayotgan vaqtlarda ularning xayoliga turli fikrlar keldi. Balki bu xatodir. Balki qizimiz bizni uyda kutayotgandir. Uni uyda ko'rarmiz degan fikrlar kelardi. Hammasi joyida deb o'zlarini tinchlantirishgan edilar. Lekin Zafani haqiqatan ham yo'qolgan edi. So'nggi umid uning tirik ekanligida edi. Ushbu umid ularni kunlar, haftalar, keyin esa yillar davomida tinchlantirar edi. Politsiya ham qidiruvni davom ettirardi. Bolakayning ota-onasi esa yaratgandan qizlarini oson-omon saqlashni so'rardi. Ular bolaning o'g'risiga rasmiy murojaat bilan chiqishdi. Odamlardan agar biror ma'lumotga ega bo'lsa, xabar berishlarini so'rashardi, lekin bu ishlar natija bermadi. Zafani uyga qaytmadi. Lekin shunday bo'lsa-da, har yili 30-aprelda Zafananing tug'ilgan kunini uydagilari nishonlashdan to'xtashmadi. Selesta o'zini yolg'iz his qilmasligi uchun bolasini yo'qotgan boshqa onalar bilan suhbatlashardi. Shunda unda qiyin vaziyatdan chiqish biroz oson bo'lardi. Kunlarning birida bir ayol politsiyaga murojaat qildi. Uning aytishicha, qo'shnisining uyida to'satdan bola paydo bo'lib qolgan. Ayolning aytishicha, qo'shnisining homilador bo'lganini ham ko'rmagan. Ayniqsa uning qo'shnimning bolasi yo'qolgan Zafanining suratiga juda o'xshar ekan. Balki u Zafanidir degani politsiyani zudlik bilan ish ko'rishga undadi. Politsiya shunday qilib aytilgan xonadonga bordi va ayolni so'roqqa tutdi. Biroq bolakay o'g'il bola edi. Bu esa butun yig'ilganlar xavfsalasini pir qildi. Umidlar so'ndi. Hayot esa davom etardi. Selesta 3 yildan so'ng yana bir qizaloqni dunyoga keltiradi. Keyin esa yana o'g'il va qiz farzandli bo'lishadi. Lekin ular Zafani haqida unutishmagandi. Umidlari so'nmagandi. Uni albatta bir kuni topishlariga ishonishardi. Lekin ularning munosabatiga qo'rquv va yo'qotish o'z soyasini soldi va salbiy ta'sirini ko'rsatdi. Selesta va Myorna stressdan chiqa olishmadi va ajralishdi. Shunga qaramasdan har yili 30-aprel kuni ular qizaloqlarining tug'ilgan kunini birga nishonlashardi. Yillar o'tardi. Ularning farzandlari ulg'ayib, maktabga borishdi. Ota-ona esa Zafani ham ulg'ayib, maktabga boryapti deb umid qilishardi. Qizaloqlarining yo'qolganiga 10 yil o'tgan bo'lsa-da umidlari so'nmagandi. 2010-yilda Selestaning uyidagi telefon jiringlaydi. Bir ayol past ovozda Zafani bilan nima bo'lganini bilishini aytadi. Qizaloq haqida ma'lumotni aytish uchun undan 70 ming dollar pul so'raydi. Pullar belgilangan joyda qoldirilishi kerak edi. Oiladagilar politsiya bilan bog'lanishadi. Ular kerakli miqdordagi pulni belgilangan joyga olib kelishadi. Biroq bu joyga hech kim kelmaydi. Politsiya qo'ng'iroq qilgan ayolning shaxsi va qayerdan telefon qilganiga aniqlik kiritadi. U Glinda Dubber edi. Selestaning onasiga qo'shni edi. U Zafani bilan nima bo'lganini bilmasdi va oilaning fojiasi orqali foyda ko'rish niyatida edi. Uni 600 soat majburiy ishlarga va 3 yil uy qamog'iga hukm qilishadi.
Yana omadsizlik. Bu psixologik tomondan ona uchun juda og'ir zarba edi. Axir shuncha yil o'tib, oilada umid chiroqlari yana porlay boshlagandi. Bu dahshat tugaydi deb o'ylashardi, lekin vaqt o'tib, yana o'sha yo'lning boshida paydo bo'lishardi. Oradan yana bir necha yil o'tadi va aqlga sig'mas voqea ro'y beradi. 2015-yilning yanvar oyi edi. Cape Town'dagi maktabning qishki semestri ilk kunlari. Zefanining singlisi Kesadi Nurse shu maktabda tahsil oladi. U 15 yoshda edi. Koridorda u bir qiz bilan tasodifan uchrashib qoladi. U Kesidagi juda o'xshardi. Uning ismi Misha Salomon edi. Uning sinfdoshlari unga aytishgandi: "Boshqa sinfda senga o'xshash qiz o'qiydi" deb. Boshda Misha bunga ahamiyat qilmasdi, ammo maktab koridorida ikki qiz ko'rishib, o'zlarida g'alati tuyg'uni his qilishadi. Xuddi ular oldindan bir-birlarini biladigandek, ular o'zlarining o'rtalarida ko'zga ko'rinmas aloqa borligini sezishadi. Qizlar muloqot qilishni boshlashadi. Yoshlar o'rtasidagi farqqa qaramasdan, ular yaxshi munosabatda edilar. Hattoki hasillashib, bir-birlarini opa-singil deb atashardi. Mishaning Kesadiga rahmi kelardi, chunki suhbatlari davomida Mishaga opasining yo'qolgani haqida aytgandi. Ulardan "Sizlar opa-singil emasmisiz?" deb so'rashganida, "Bilmadik, balki oldingi hayotimizda shunday bo'lgandir" deb javob berishardi. Kunlarning birida qizlar selfie qilishadi va bu rasmni do'stlariga ko'rsatishadi. Hamma hayratda edi, chunki qizlar rasmda bir-birlariga juda o'xshardilar. Mishadan ayrim sinfdoshlari so'rashadi, "Seni boqib olishmaganmi?" deb. O'sha kuni dugonalar onalariga rasmlarini ko'rsatishadi. Mishaning onasi ko'rib, haqiqatan ham senga o'xshar ekan deydi. Kesadining ota-onasi esa rasmni ko'rib shoshib qolishadi. Ular rasmga diqqat bilan qarashadi va umidlari yana alanga oladi. Ertasi kuni Kesadi maktabga borib Mishadan so'raydi: "Mabodo sening tug'ilgan kuning 30 aprel emasmi?" deb. Misha esa: "Sen buni qayerdan bilasan? Yoki meni Facebook'da kuzatdingmi?" deydi. Aslida ham Mishaning tug'ilgan kuni yo'qolgan Zefanining tug'ilgan sanasi va yili bilan bir xil edi. Bir necha kundan keyin Kesadi va Misha birga ovqatlanishga borishadi. Kesadining otasi qizini olib ketishga kelganida Mishaga g'alati savollar beradi. Uning bolaligi o'zi haqida so'raydi. Oxirida esa Mörti Mishaning stakanini tashlab yuborish bahonasida oladi. Shunday qilib bir necha kundan so'ng Mishani direktor xonasigacha chaqirishadi. Xonada uni ikkita ijtimoiy soha vakili kuzatishardi. Ular Mishaga Zefani ismli qizaloq haqida gapirib berishadi. Uni 17 yil avval gospitalda o'g'irlashgani, lekin uni haligacha topilmagani haqida so'zlashadi. Misha esa bunga "Meni nima aloqam bor?" deb eshitardi. Ijtimoiy soha vakillari unga "Sen o'sha o'g'irlangan qizaloqsan" deyishganda u kulib yuboradi. "Axir men umuman boshqa gospitalda dunyoga kelganman va bu ma'lumot mening tug'ilganlik haqidagi guvohnomamda qayd etilgan" deydi u. Ammo ular "Biz bu ma'lumotni tekshirdik, sen aytayotgan gospitalda bunday ma'lumot yo'q" deb javob qaytarishadi. Shunda ham Misha ularning gaplariga ishonmaydi va DNK testini o'tkazishga rozi bo'ladi. Chunki bu Misha kutganidek chiqmasligini o'zi bilmasdi. Aslida birinchi DNK testini Kesadining otasi Mishaning stakanini olgandi qilgandi. Mishaga DNK testi natijalari chiqquniga qadar uyiga bormasligi kerakligini aytishadi. Mishaning 18 yoshga to'lishiga 3 oy bor edi. Shuning uchun u mustaqil qaror qabul qila olmasdi. Shunday qilib uni davlat tomonidan bexavotir joyga olib borishadi. U haqida ijtimoiy tarmoqlarda nimalar yozilayotganini bilmasligi uchun undan qo'l telefonini olib qo'yishadi. Misha dahshatda edi. Axir uni ota-onalari tashlab ketishga bolalar uyiga olib borishgandi. Albatta, politsiya ota-onasini hamma voqealardan xabar qiladi. Misha hatto otasini tergov jarayonida ham ko'radi. Mishaning aytishi bo'yicha tergovchi Berkhazen otasiga bosim o'tkazmoqchi edi. Do'q-po'pisa qildi, lekin otasi bolaning o'g'irlanishida aloqasi yo'qligi haqida gapiradi va bu fikrda qat'iy turib oladi. Chunki Mishaning o'zining biologik qizi ekanligiga va turmush o'rtog'i Lavana Salomonni esa nohaq ayblashayotganiga ishonchi komil edi. Otasi Michael Lavanani homiladorlik davrida ko'rganini aytardi. O'shanda Lavananing homilador ayollarnikidek yuzlari to'lishganini, qorin qismi kattalashganini ta'kidlardi. Lavana aniq homilador edi, dedi Michael. Albatta, o'sha davrda mobil telefonlar yo'qligi sababli Michaelning barcha yangiliklardan vaqtida xabardor bo'lmaganligi ajablanarli emasdi. Shu sababli Michael uyga qaytgach, chaqaloqni ko'rib hayron qolmadi. O'shanda Lavana bola bilan bog'liq hujjatlarni o'zi hal qilishini aytdi. Michael ishidan chalg'ishini istamasdi. Shunday qilib, politsiya Michaelning bola o'g'riligiga aloqasi borligini isbotlay olmadi. Uni qo'yib yuborishdi. Lavana ham
o'z aybini tan olmasdi. Bolani menga reproduktiv markazlardagi bir ayol bergandi. Men hatto bolani boqib olganim haqidagi hujjatlarni imzolagandim, derdi. Endi buni sud hal qiladi. Misha DNK testi topshirgan kunning ertasiga Die Burger gazetasida yo'qolgan bolaning topilgani haqidagi maqola e'lon qilinadi. Chunki DNK testi natijalari ham ommaviy axborot vositalarida tarqalib ketgandi. Shunday qilib Zefania topildi. Gazeta muxbirlari pora evaziga laboratoriya natijalarini bilib olishdi. Barchasi sensatsion materialni chop etishga shoshardi. Lekin maqolada Misha va uning yaqinlari haqida shaxsiy ma'lumotlar yo'q edi. Chunki Misha o'smir edi va uni himoya qilish kerak edi. Huquq himoyachisi Ann Skelton so'zlariga qaraganda, Mishaning voqeasi kam uchraydigan holat. Ayniqsa Janubiy Afrika Respublikasida o'smirlar haqidagi ma'lumotlar juda sirli ma'lumot emas. DNK testi natijalarini eshitgan Misha shokda edi. O'sha kuni men bilan nima bo'lganini bilmayman. Xayolimda butun olam zulmatga aylangandi. Men o'zimni bu dunyo bilan xayrlashayotgandek his qildim. Bu vaziyatda o'zimni qanday qo'lga olaman? Har kuni birga bo'lgan onamsiz qanday yashayman degan o'ylar ichida qolgandi. Uni biologik ota-onasi bilan uchrashuvi politsiya bo'limida nazoratchilar kuzatuvida bo'lib o'tdi. Endi esa Misha haqida biroz so'z yuritsak. U endi chindan ham nima qiladi? Butun umr axir begona odamlar bilan yashadi. Bularning barchasini Misha ruhiy qiyinchiliklar bilan qabul qildi. Misha tunni El Skeltonning, ya'ni huquq himoyachisining uyida yig'lab o'tkazdi. U sarosimada edi. Nurslar oilasi esa juda xursand edilar. Ular Mishani xursand qilishga urinishardi, lekin Misha uchun esa ular begona edi. Lavana va Michael esa arosatda edilar. Misha nurslar oilasini xafa qilmaslikka urinardi, lekin bu oson ish emasdi. Keling shu o'rinda Mishaning qanday inson ekanligi, uning qanday oilada o'sganligi haqida bilib olamiz. Misha, mening tashqi ko'rinishim otamga va uning qarindoshlariga o'xshash deb o'ylardi. Axir ularning barchasi bo'yi uzun va ayrimlarning terisi och rangda edi. Bolaligimda men otam bilan kuchli bog'liqligim borligini sezardim. Men hanuzgacha uni yaxshi ko'raman. Men u bilan hech narsadan qo'rqmas edim. U bilan sohilga borardik, velosipedda sayr qilardik, yugurishga chiqardik, mashinada aylanardik. Onam esa shu vaqtda oshxonada bo'lardi yoki uy ishlari bilan band bo'lardi. Men otam bilan ayrim narsalar haqida ochiqchasiga gaplasha olardim, deydi u. Kunlarning birida Misha nega mening kasalxonadagi suratlarim yo'q deb savol berardi. Tug'ilgan vaqtidagi suratlarim qayerda, derdi. Lavana bo'lsa o'sha vaqtda yonimda suratga oladigan odam bo'lmagan. Tug'ruq jarayoni yaxshi o'tganligi bois meni o'sha kuniyoq uyga ketishimga ruxsat berishgan, deb javob berardi. Misha bu gaplarni eshitib xafa bo'ladi. Onasining o'sha muhim kunda yonida odam bo'lmaganiga. Salomonlar oilasi Zefani 2 yoshga to'lganda nikohdan o'tishadi. Zefani 3-4 yosh bo'lganda Lavana homilasidan ayriladi. Onam shunda yashash joyimizni o'zgartiramiz, dedi va biz boshqa shaharga ko'chib ketdik. Esimda birinchi marta maktabga borganim, lekin bu xavotirlarim, shodliklarim bilan bog'liq emas. Onam o'z ishlari bilan ketardi, men esa onamdan ajralib qolishni istamasdim. Bu odamlarni tanimayman, men bilan sinfxonada qolishing kerak, derdim. Esimda bir kuni tinimsiz yig'ladim. O'shanda ishini tashlab kelib, onam meni ertaroq olib ketgandi, deb eslaydi Misha. Ammo Salomonlar oilasi ibratli, mehrli va ideal oilalardan emasdi. Mishaning yozishicha otasi Michael ichishni yaxshi ko'rardi. Misha 13 yoshida meningitga duchor bo'ladi. Og'ir ahvolda kasalxonada edi. Shunda Michael ont ichadi. Agar Misha sog'ayib ketsa, men ichishni tashlayman va ulfatbozlikni yig'ishtiraman, deydi. Michael so'zida turdi va ichishni to'xtatdi. Mening ota-onam hech qachon oldimda janjal qilishmasdi. Ularning janjallaganini bir-birlariga gapirmasliklardan bilib qolardim. Mashinada bo'lgan vaqtimiz onam mendan so'rardi. Otangdan so'ra, nima yegisi kelyapti? Yoki otam aytardi, onangdan so'ra, biror joyga ketadigan bo'lsang, deb. Lekin ertasi kuni ular yana bir-birlari bilan suhbatlashishardi. Mening ota-onam doimo jiyanlariga oziq-ovqat, kiyim-kechak, o'quv qurollari bilan yordam qilishardi. Odamlar meni qo'pol va betki chopar deb atashardi. Chunki men to'g'ri so'z odamman, chunki ota-onam mening doimo rost gapirishimni xohlashgan. Ular ham men bilan ochiq bo'lishgan. Oilada yolg'iz farzand bo'lganim uchun men xudbin edim.
lavani tikuvchi bo'lib ishlardi. U kiyimlarni yaxshi tikardi. Albatta u sevimli qizini ham chiroyli kiyintirardi. Misha kalta kiyim kiygan vaqti otasi va Gerald bu kiyimda qayer ketyapsan deb qo'yishganida Lavani doim qizining tarafini olardi. Lavani doim unga o'zingni ehtiyot qil deb aytardi. Onasi juda mehmondo'st edi. Yoshligimda bizning uyimizda oilaviy bazmlarni uyushtirardik. Mening onam shunday inson edi. U doimo hammani mehmonga chaqirardi. Lavananing istagi tufayli Misha doimo eng yaxshi maktablarda o'qirdi. Eng yaxshi o'quvchilar o'rtaligiga kirgandi. Yuqori sinfga o'tganida esa Mishaning o'qishga bo'lgan ishtiyoqi pasaya boshlaydi. U yaxshi o'qir edi, lekin a'lo darajada emas. Misha yangi do'st orttirdi. Kechki bazmlarga borishni yoqtirardi, lekin doimo uyda tunardi. Bu oiladagi qoida edi. Ulg'aygandan keyin Misha otasidan ko'ra onasining qattiqqo'lligini sezdi. Otani aldash qo'lidan kelardi, lekin onasini esa yo'q. Onasi hammani nazorat qilardi. Shuning uchun Misha uy ishlarini yaxshi qilardi. O'smirlik davrida Misha uning onasidan hayoti haqida so'radi. Onasi unga ko'p voqealarni aytib berardi. Men uning avvalgi hayoti haqida bilardim. Uning birinchi turmush o'rtog'i uni qiynagan, deydi Misha. Lekin majburlashlar tanaga elektr toki bilan zarar yetkazishlari haqida Misha bilmasdi. Onamning 6 akasi va opalari bor edi. Onam 12 yoshda uyda yegulik yo'qligi tufayli opalari va akalari bilan ko'chada yurishga majbur bo'lgan. Uning onasi, ya'ni mening buvim, bolalarni yolg'iz qoldirib uchrashuvga ketardi. Onam 16 yoshda homilador bo'lgan, qiz farzandni dunyoga keltiradi, lekin farzandi 6 haftalik bo'lganida vafot etadi. Qizaloqning ismi Yolanda edi. Men bular haqida eshitib yig'lardim. Ushbu gaplarning barchasini Misha onasining ustidan bo'lib o'tgan sud jarayonida o'qidi. Sud jarayoni 2005 yilning avgust oyida boshlandi. Uning advokati Rizxan edi. O'z ishi uchun u gonorar olmadi. Sud jarayonining birinchi yig'ilishida Misha qatnashmadi. Sud qanday o'tayotganini Misha televizordan ko'rdi. Lavani qamoqxonadan chiqishini Nyorslar oilasi xohlamasdi. Ammo sudya $320 garov puli evaziga hamda Michael va Misha bilan ko'rishmaslik sharti bilan Lavanini ozodlikka chiqaradi. Michael Lavani bilan qamoqxonada ko'rishadi, ammo Lavani qizi bilan ko'risha olmaydi. Bu sud jarayonining dastlabki natijalari edi. Keyingi yig'ilishlarda Michael va Misha televizordan ko'rishardi. Advokat shuni maslahat bergandi. Lavani o'z aybini tan olmasdi, u sudda ko'p bora homilador bo'lishga uringanini, bir necha marta bola asrab olish harakatlari, bolaligida onasi uni tashlab ketganini, yoshligida qiyinchiliklarni boshidan o'tkazganligini aytib, 30 aprel kuni Grudishur gospitaliga bormaganini aytardi. U o'sha kuni Silvia ismli ayol bilan uchrashganini, Silvia uni bepushtlikdan davolaganini, ular temir yo'l vokzalida uchrashganini, bolakayning ota-onasi boladan voz kechganliklarini va ular boshqa bir odam bolani asrab olishlariga rozi ekanligini Lavaniga aytardi. Silvia pul evaziga bolani asrab olish haqida aytdi. Shuningdek, Silvianing unga bepushtlikdan davolanish uchun bir necha xil dorilar bergani va dorilar ta'sir qilmaganini aytdi Lavani. Shuningdek, Lavani sudda meni aldashdi deb ta'kidlardi. Hatto Silvianing haqiqatdan ham mavjud bo'lgan ayolmi yoki to'qib chiqarilganmi, buni isbotlashning, aniqlashning ham imkoni yo'q edi. Lavani bolani asrab olish haqidagi hujjatlarni taqdim eta olmadi, negadir ular yo'qolgan edi. Sudya bularning barini uydirma deb topdi. Tergovchilar Lavanining haqiqatan ham homilador bo'lgani, keyin homiladan ayrilgan, lekin o'zini xuddi homiladordek tutgan degan qarorga kelishdi. Zefanini o'g'irlab, bu mening bolam deb hammani aldadi, deydi tergovchilar. Bundan tashqari, shuncha yil o'tganiga qaramasdan, gospitaldagi ayol Lavanini tanidi. Lavani hamshiralar kimi deydi. Qo'lida esa chaqaloq bor edi. Barchasi Celeste Nyorst uxlab yotgan vaqtda yuz bergandi. Natijada Lavanini 10 yil muddatga qamoq jazosiga hukm qilishadi. Bola o'g'irlagani, qonunni buzgani, bola asrab olish haqidagi hujjatlarni soxtalashtirgani uchun Lavanining afsuslanmagani uchun sudya tanqid qiladi. Misha bo'lib o'tgan sud jarayonlari haqida shunday deydi. Butun oilam sudda ishtirok etdi. Sudya hukm o'qiganida mening akam hushidan ketdi. Qanday qilib onam bizlardan shuncha yil uzoqda bo'ladi? Oldinlar u doim oldimizda edi. Otam mendan ahvoling yaxshimi deb so'radi. Men holatimni tasvirlab bera olmasdim. Lekin shunday bo'lsa-da men hammasi joyida dedim. Jinoyatdan keyin
jazo tayinlanishini bilaman. Mening onam jazosini olib bo'ldi, chunki hayoti oldingidek bo'lmaydi. Insonlar uni doim bola o'g'risi deb qabul qilishadi. Lavaniga hukm o'qilganida biologik ota-onasi bilan bog'lanmagani Mishani juda qattiq ranjitdi. Buning o'rniga ular g'alabani nishonlash uchun bazmlar uyushtirishardi. Keyinchalik Misha uyiga qaytdi, hammasi boshlanmasidan qayerda yashagan bo'lsa, o'sha yerga qaytdi. U hali hanuzgacha qamoqxonaga borib, onasini ko'rib keladi. Hozirda Misha 23 yoshda. U yolg'iz ona. Uni tarbiya qilgan va dunyoga keltirgan oilalar o'rtasida sarson. Lavaniga berilgan jazo adolatdanmi? Kimdir Lavanini oqlaydimi? Siz kimning tarafidasiz? Izohlarda yozib qoldiring.